Bu lift. Liftni shundoqqina ro'parasida 2 xonalik 64 kvadrat metrlik uyimiz. Kirishingizda mana bunday koridor va birinchi mehmonxonadan boshlaymiz. Juda ham katta mehmonxona. Bemalol mebellar, ugaloklar, bu tomonga televizorlar hammasi sig'adi va undan tashqari juda ham katta maydon ortib qoladi. Ana endi koridordan chiqqanimizda bu tarafda yotoqxona. Ko'ryapsiz, yotoqxonani ham bag'ri juda ham keng. Ayniqsa mana bu yerga bitta tremo ko'zgu qo'yib qo'yasiz. Bu yoqqa divan, bu yoqqa televizor, bu tomonga shkaf. Qarabsizki, juda ham chiroyli yotoqxona bo'ladi. Bu tomonda bu sanuzel. Sanuzelni ham bag'ri juda ham keng. Qarang, mana bu yerga bir dushovoy kabinka yoki bir avraz qo'yib turib, bu tarafga rakvina, unitas qo'yib bemalol foydalansangiz bo'ladi. Ana endi oshxona. Oshxonasini menga yoqqan tarafi mana bu G figurasi. Bu yoqdan boshlab kuxonniy mebel, bu tomonga rakvinalar, bu tomonga muzlatgichlarni qo'yib bemalol foydalansangiz bo'ladi. Qarang, bag'ri juda ham keng. Agar sizga ham ushbu xonadonimiz qiziq bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlar bilan bog'lanib batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Bu Moron Nahr Avenue loyihasi.